Hazlashdik. Navbatdagi adi-badi. Suvga botgan doka ro'mol 3 kundayam qurimadi. Gapirmaysiz, yozilmaysiz. Garchi duk-duk yurak urar. Tunda hatto yotoqdayam o'rtada bir devor turar. Bir devorki qalin baland, qush ham uchib o'tmastayin, go'yo uni qurib ketgan Iskandarul Zulqarnayn. Bir devorki o'rgimchak to'r, nafis nozik tuziladi. Qaysar g'urur bo'lmasa-yu, puf deb qo'ysang buziladi. Deyishadi araz 3 kun, 3-kun keldi mana. Yarashishim kerak bugun. Urushmayam qolayin a. O'zi nega tortishdim man? Hech qachon haq bo'larmidim? Mana qancha dilxiralik. Xo'p deb qo'ysam o'larmidim? Go'yo oltin qo'rg'onsiz u. Darvozangiz taqataq berk, kalitingiz 32 soqchi poylab turadi tek. E'lon qildim shu qo'rg'onga ishq muhabbat urushini. Boshlavordim Iskandarning buyuk harbiy yurishini. Qo'shinlarim nazokatim, ishva jilva latofatim, afsus ular sonidan ko'p jangda ko'rgan talofatim. Qoshlarimni kamon qilsam, nigohim zarb bo'larmikin? Sochlarimning mushk o'qidan shu qo'rg'on zabt bo'larmikin? Qo'llab ko'rdim 100 xil usul, sarhadidan o'tolmadim. Poytaxtiga muhabbatning bayrog'ini tikolmadim. Devoringiz metin ekan, zambaraklar topsammikin? Soqchilarin g'urur degan qilich bilan chopsammikin? Tugamas bu mahoraba, yo o'lish yo qolish kerak. Jon ketsa ham shu qo'rg'onni olish kerak, olish kerak. Agar olsam, ne qilishni bilar edim. O'z o'zimga generallik unvonini berar edim. Har lahzada 1000 bor yurak maydonlari qonlanadi. Endi menga makru hiyla askar bo'lib yollanadi. Tuflingizni ichiga bir oq atirgul solib qo'ydim. Yostig'ingiz oq jildiga "I love you" deb yozib qo'ydim. Kostyumingiz cho'ntagidan olma chiqarib, bu ham o'git, xatiyam bor yozib qo'ydim. Tanishaylik, yaxshi yigit. Sizchi uyub qovoqlarni man tomonga qaramaysiz. Qo'lim cho'zsam jimjiloqni uzatishga yaramaysiz. O'zingizcha befarq deysiz, lekin yig'laysiz so'lib qolsam. Ne bo'ladi shu arazda? Yo siz yo man o'lib qolsam. Voy voy, Xudo ko'rsatmasin erga osiy bo'lmoqlikni, do'st birodar qo'shni jigar araz holda o'lmoqlikni. Yelkangizni qitiqlayman, jimsiz sirli yo'talaman. Belingizdan achon qilib oq bayrog'im ko'taraman. Yorishadi yuzlaringiz uchrashganday Xizr bilan, o'likni ham tiriltirsa bo'lar ekan hazil bilan. Deyman man bir kanizingiz, siz podshoh bo'la qoling, kulib yuborasiz. Zo'rg'a turgan ekansiz a, o'la qoling. Ura ura, urush tamom. Ishq qo'shini quchdi zafar. Jismim bo'ylab 72 tomirimda ketdi xabar. Dono sharqning ishi qiziq, o'ylab ko'nglim zavqqa to'lar. Ayol shunday sarkardaki, bosh ekkanda g'olib bo'lar. Har uyda bir oltin qo'rg'on, har uyda bir zo'r sarkarda. Er xotin shunday shirin ro'zg'or qilar o'zbeklarda.